assalomu alaykum qadrli do'stlar, mana agarda mana bunday prinsiplarga qiziquvchilar bo'lsa zakaz qilishlaring mumkin. Bizdan ko'pchilik so'rashyapti, shu kommentariyalarda, imo telegramlarda yozib, o'sha akalarimiz, ukalarimiz talablariga mana bu prinsipni ham ko'rsatishga qaror qildik. Mana bu shu holatdagi nimani yasab berishimiz mumkin. Bunda g'isht tortsangiz ham bo'ladi, yengil mashinalarga ulab tortilsa ham bo'ladi. Bu prinsipimizni zakazga qarab qilib beraveramiz. Mana bu yerda ko'rib turgan nimalaring bu o'sha mini xomg'ish stanovi. Bu motorli bo'lib soatiga 3000 ta chiqaradi. Mana stanov soatiga 3000 ta xomg'ish chiqaradi. Mana shu ko'rib turganlaring bunga quruq turpoq tashlanadi, hech qanaqasiga namlanmaydi. Mana ustidagi o'zi nimasi bor, mishalkasi quruq turpoqni aralashtirib loyqib pastga uzatib beradi, pastdan chiqarib beraveradi. Motor 15 kilovatli bo'lib shu 3 fazaga ishlaydi, 3 fazaga ulab qo'yib ishlaveradi. Avtomat hammasi bor, o'sha ishlaydi. Bu yerda har xil turdagi stanovlar yasalaveradi, zakazga qarab beraveramiz. Mana shu ustaxona ko'rib turganlaring, mana bu ular ham o'zi zakazga tayyor bo'lib qolgan stanovlarimiz. Hozir mana bu ko'rib turgan shnegimiz bo'lardi, o'sha shnegga turpoqni tashlab mana bu yerdan chiqib kelaveradi. Mana bu ko'rib turgan joyingizdan o'sha avdan bir bosganda 10 ta 10 ta g'isht kesilib tushaveradi. Paddoni bo'ladi, paddonda 2 kishi olib ketaveradi. O'shaning uchun bemalol telefon qilib zakaz qilishlaring mumkin. Telefon nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Kimni qanaqa stanov qiziqtirsa bemalol telefon qilib so'rashlaring mumkin. Bilan zakazlaringga qarab beriladi. Mana bu yerda ukalarimiz, shogirdlarimiz ishlayotibdi, o'sha zakazlarimizni tayyorlayapti. Zakazlar o'sha Xorazm, Surxondaryo, Samarqand, hamma viloyatdan zakaz bor. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. O'sha telefon nomeringizni qoldiring degan nimalarga o'sha qoldiryapti hamma videoda, endi kimdir ko'rmay qolyapti, o'shaning uchun videoga yozib qoldiryapti nomerlarni. Endi kommentariyada ustaxonada yasalish nimasini ham syomka qilib ko'rsatib bering aka degan bir ukamiz bor edi. Endi uni to'g'risi bu 1 soat 2 soat ichida tayyor bo'ladigan narsa emas, o'shaning uchun bu 1 haftada tayyor bo'ladi, kami 1 hafta vaqt oladi, 10 kungacha cho'ziladigan narsa. O'shaning uchun biz qilinish jarayonlarini syomka qilib nima qilgan to'g'risi ozgina vaqtimiz kamroq. O'shaning uchun do'stlar, stanovni yasalish jarayonini chiqarishga jiddiy vaqtimiz yo'q hozir. Albatta ularni iltimoslarni inobatga olamiz va chiqaramiz harakat qilib. Mana bu yuklab qo'yilgan nimamiz o'zi hozir Xorazmga ketyapti. Mana shu yuklab qo'yganmiz, mana Xorazm viloyatiga ketyapti. Shunday bemalol telefonni ko'rib, telefonga qarab bemalol zakaz qilib telefon qilib maslahat so'rashlaring ham mumkin. Nafaqat zakaz qilish shart emas, qanday yasalish kerak, agarda qo'llaringdan kelsa yasasalang ham bo'ladi o'zlaring. Endi bunga ozgina materiallarga pul kerak bo'ladi, baribir ozgina mehnati bor. Bittada ko'rib darrov yasab yuborish osonroq emas, qiyinchiligi bor albatta. Endi har bitta odam qilsa ham bo'ladi buni, qo'lidan kelsa svarchiklik nimasi qo'ldan kelsa bemalol yasashlari mumkin. E'tibor